Bizaga mehnatkash xodimlar kerak. Bo'lmaydi unaqa oldi qochdi ishlasalaring. Ayniqsa san, Ahmad. Постоянно bir ishkal qilib yurasan. Tayurma. Dog' qilib tashlaysan. O'zi bu vazidan ikki dona. Bittasi manda, ikkinchisi Angliya qirolichasi Elizabeta ikkinchida. Eshosalar! Ahmad, yo'qol! Urib o'ldirib qo'yaman hozir. Qurib o'tdim! Bitta vazaga shuncha qildi. Bu mushkopida to'la vaza edi. So'raganda berardi. Ishing boshingda qolsin. Xo'jayin, bilasiz, mana shu mikrozavodda suyagim qotgan. Bir safar kechirib ishga ola qoling. Bo'pti. Faqat parod qilib yurmagin. Xo'jayim, keldim. Angliyadan keldim. O'sha singan vazani ikkinchisini olib keldim. Qani ko'ringchi. Manda ham ayb bormikin? Manda nima ayb bo'ladi? Hamma ayb shu vaza chiqargan odamni. Ikkita ham chiqaradim, ko'proq qilib chiqarib qo'ymaydimi? Ishing boshingda qolsin. Xo'jayin, ishga olmasangiz bo'lmaydi. Bilasiz, kindik qonim sho'ti to'kilgan. Bo'pti. Ofisga yaqinlashib yurmagin, tushundingmi? Vahob akam bilan simi almashib qorovulchilik qilasan. Hop. Bo'pti, bor. Hop, xo'jayin. Hayda. Qaralaring, Yevropadan hamkorlarimiz kelyapti. Vaqtdan bo'lib qolgan. Tayyor bo'lib turlaring. Ular anor tamligini ichibdi. Yoqib qopti, tushunyapsanmi? Agar nokligini ichganda bormi, xo'jayin? Quyib berlaring kelganda, tushundingmi? Xuddi nok yeganday bo'lsin. Xursand bo'lib ketsin. Bor, Ahmadga qara, tag'in parod qilib o'tirmasin. Bo'ladi. Hech kim kirgizmasin. Ja hayallab qoldi-yu bular. Bor, Ahmaddan xabar olchi, hech kim kelmadimikan? Xo'p bo'ladi. Ahmad, nima bo'ldi? Hech kim kelmadimi? Ha, qora mashinada kelishdi. Inglizchani yortashimani haydavordim. Chet ellik bo'lsa kerak-da. Ahmad, hozir ket o'rtoq. Xo'jayin o'ldiradi seni. Nima bo'ldi, kelishdimi? Haydavordim qora mashinada kimdirlar keluvdi. No close dedim. Yopiq, ishlamaymiz dedi. Ahmad, esing joyidamisani? Ahmad, yo'q! Better, better, better.